Davlatimiz rahbari topshirig'i asosida prezident xalq qabulxonalari tomonidan poytaxtimizda ta'lim masalalari bo'yicha alohida ommaviy qabul tashkil qilindi. Mazkur qabullar ta'lim sohasiga doir murojaatlarni ko'rib chiqish va mavjud muammolarni hal qilishda muhim platforma bo'ldi. Davlatimiz rahbari topshirig'i asosida prezident xalq qabulxonalari poytaxtimizda ta'lim muassasalari bo'yicha alohida ommaviy qabul tashkil etgani ham ta'lim masalalaridagi murojaatlarni ko'rib chiqish va ularda aytilgan muammolarni hal qilishda yana bir muhim platforma bo'ldi. Mirzo Ulug'bek tumanida istiqomat qiluvchi Xonimjon Egamova prezident ta'lim muassasalari agentligi mas'ullariga qizi Gulnoza Ro'zimboyeva bu yil prezident maktabi imtihonlarini birinchi bosqichidan o'tgan, ammo ikkinchi bosqichdan o'tishda 0.1 ball yetmay qolganini aytarkan, qizining ixtisoslashtirilgan maktabda ta'lim olishiga imkonu yordam berishlarini so'radi. Mazkur murojaat asosida shu yerda ishchi guruh tuzilib, Gulnoza Ro'zimboyeva bilan suhbat o'tkazildi va yakunda Gulnoza Olmazor tumanidagi ixtisoslashtirilgan maktabda o'qishni davom ettiradigan bo'ldi. Mana o'zlari kelib, xalq ichiga kirib, talabalarning ichiga kirib, mana sizda nima muammo bor deb surishtiryapti. Buni negizida nima yotibdi? Mana bu endi demokratiyani bir formasi bo'lsa, ikkinchi tomondan insonlarga e'tibor berilayotgan e'tibor. Bu e'tiborni talabalar sezadi albatta. Mana deydi, vazir kelib men bilan gaplashdi deydi. Bular ekan u. Mana shunday muloqotlar o'z natijasini beradi. Nigora Ro'ziboyeva bu yil O'zbekiston Milliy universiteti jurnalistika fakultetining sirtqi bo'limiga shartnoma asosida o'qishga qabul qilindi, ammo kontrakt pulini to'lashga imkon qila olmayapti. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi mas'ullariga murojaatdan so'ng ayolning to'lov muddati uzaytirilib, ta'lim krediti olishida amal yordam beriladigan bo'ldi. Shuningdek, og'ir ijtimoiy ahvoldagi ko'makka muhtoj boquvchisi yo'q oilalarning 10 nafar talaba qizlarining shartnoma pullari to'lab berilishi ta'minlandi. Sirdaryolik birinchi guruh nogironi Zuhra Qobulovaning esa doktoranturaga o'qishga kirish uchun hujjatlarni rasmiylashtirish bilan bog'liq masalasi hal qilib berilgan bo'lsa, Oqqo'rg'onlik Zulayho Olimjonovaning murojaati asosida uning farzandi kasb-hunar kollejlaridan biriga o'qishga tiklandi. Bundan tashqari, bu yil oliy ta'lim muassasalarini bitirgan bir guruh murojaatchilar tizimga ishga qabul qilindi. Deylik, Toshkent Davlat texnika universiteti magistranti Shahboz Boltayev va Jamolxon Abdumalikov murojaatlaridan so'ng o'zlari tahsil olgan universitetga yoshlar yetakchisi vazifasiga ishga joylashtirildi. Xalq ta'limi vazirligi mas'ullariga murojaatlar asosida Yashnobodlik Akmal Rahimovning farzandi Mirzo Ulug'bek tumanidagi maxsus maktabga, Yunusobodlik Davronbek Safayevning farzandi tumandagi 86 sonli maktabning 1 sinfiga o'qishga qabul qilindi. Maktabgacha ta'lim vazirligi mutasaddilariga ajratilgan muloqot maydoni ham anchayin gavjum bo'ldi. Deylik, Yunusobodlik Nargiza Shodmonovaning murojaatidan so'ng 2021 yilda qayta ta'mirlash uchun yopilgan 47 maktabgacha ta'lim tashkilotida 4 oydan beri to'xtab qolgan qurilish ta'mirlash ishlari tezlashtirib beriladigan bo'ldi. Ochiq jonli muloqotlarda 243 ta murojaat ko'rib chiqilib, ularning 76-tasi joyida hal qilindi. 45 nafar murojaatchiga huquqiy tushuntirish va maslahat berilgan bo'lsa, 122 ta murojaat nazoratga olindi.